Assalamu alaykum aziz do'stlar, men Farhod Ismoilovman, ijtimoiy tarmoqda faol blogerman. Video chiqishimga sabab Jahongir Otajonov Mirziyoyevga ketgan hashtag ostiga video yuklangani sabab bo'ldi. Shu bilan birgalikda Jahongir Otajonovga murojaat qilmoqchiman. Jahongir Otajonov, Mirziyoyev ketgan deyapsiz video chiqishingizga. Siz bilasizmi, hozir shu kecha kunduzda Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni olib boradigan siyosatini necha millionta odam qo'llab-quvvatlayotganligini. Buni qayerdan bilsa bo'ladi? Bunu bana yakında 2021 yıl 24. Oktyabrda prezident saylovi bo'ldi. O'sha saylovda amaldagi prezident Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga 13 millionta odam ovoz berishdi. Bu nimadan dalolat beradi? Bu shundan dalolat beradiki, prezident Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni olib borayotgan islohotlari, ishlari xalqqa manzur bo'lganligidan. Shuning uchun ham 13 millionta ovoz olganlar. Bunu hiç kim inkor kılamayın. Bu rakamlarını. Bu rakamlarım çok katta rakam. Şu için bu Mirziyoyev ketin deganingiz umuman mantıka doğru gelmeydi. Avalan bu Mirziyoyev'in kança adamlar, milyon adamlar kollab kodlar geldiğini bilganingizdeydi. O gaplarını aytmagan bo'lardingiz deb o'ylayman. Bu benim şahsi fikrim. İkinciden ki, hashtag ostidagi videonu her bir özünü, vatanını ve halkını sevgen patriot videonu yüklash şartta degansiz. Videongizni yuklamasa ham har bir fuqaro vatan sevadi deb o'ylayman. Nimaga deganda shu vatanda kuni qoni to'kilgan, shu vatanda tug'ilib o'sgan, ota-onasi shu yerda, jigarlari shu yerda, urug'aymog'i shu yerda, ajdodi shu yerda. Qanday u vatan sevmaydi? Har bir fuqaro o'zini vatan sevadi. Olisda bo'lsa qumsaydi. Bu sizni videongiz yuklamasa u vatan sevmaydi degan emas bu. Umuman mantıqqa to'g'ri kelmaydi gapirgan gaplaringiz. Uchinchisi, kimki bu videoni yuklamasa vatan xoini hisoblanadi degansiz. Qanday sizni videongizni biz yuklamasak vatan xoini bo'lamiz? Shaxsan men o'zimni dunyo qarashim bor. O'zim fikrlayman. Erkin qo'limda. Qanday qilib bunday qilib birdan siz fatvo berib olyapsiz, bunday qilib aytganda. Hukm qilyapsiz. Vatan xoini bo'ladi deyapsiz. Nima deyotganingizni o'zingiz bir anas qilyapsizmi? Aytadigan gaplaringizni quloqingiz eshityaptimi? Degan savol tug'iladi menga, tabiiy. Umuman mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Bu video chiqishingiz bilan o'zingizni, saviyangizni, dunyo qarashingizni, bilimingizni ko'rsatib qo'ydingiz. Bu ham kimayli. Yoshingiz bir 50 ga qarab boryapti. Oilangizsiz, farzandlaringiz bor. Bu video chiqishingiz bilan xalqni ichiga kulgu bo'lib qoldingiz. Endi bu shaxsiy fikrim. Har bir fuqaro o'zining fikrini bildira oladi. Keyin sizni fikringizga men qarshi fikr aytsam, men yollanma yo troll bo'lib qolmayman. Buni ham inkor qilmayman. Buni ham unutma demoqchiman. Shu bilan shu yerda efirimizni yakunlaymiz. E'tibor berganlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.